Beringar. Son nechta berdi? 117 ta aka. Alloh barakasini bersin. 117 ta akalar. Bering, bering aka, keldi savdosi. 11,5 danmi? Badaniga qo'l tegmaydi. Osh bo'lsin, boqqanga osh bo'lsin, bir layk bosib qo'yamiz akalar. Tush turishi biz 70 kilolar qilsa kerak hozir. Kamera qanday ko'r? Bismillah, assalomu alaykum YouTube kanali obunachilar. Sizlar bilan bugun Sho'rchi bozoriga kelganmiz. Inshaalloh chiroyli video syomkalar qilamiz. Yo'qsa bir dona layk bilan obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Telegram kanallarimizga o'tib bemalol mol qo'yingiz sotishingiz yoki sotib olishingiz mumkin bo'ladi akalar. Telegram kanalimizga obuna bo'lish orqasidan pul yutuqlarni ham yutib olasizlar. Telegram kanalimiz kommentariyadagi ссылка qadalgan turibdi. Kommentariyadagi ссылка ni ustiga bosib, Telegramga bemalol o'tsalaringiz bo'ladi. Qani ketdi akalar? Mana akalar, chiroyli qo'zilardan. Assalomu alaykum. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Har xil aka, 5 dan bahos. 5 dan aytilyapti. Savdosichi? Savdo 4,5. Hammasi erkak. Hammasi erkak. Hammasi erkak, hammasi akalar bitta yin. Gap yo'q. Qo'zilar haqiqatan baland-baland qo'zilar ekan. 4,5 dan savdosi bo'lyapti deyapti akamiz. Mana aka. Aka, qayerda qo'zisi bu? Qo'zini cherniki. Sho'rchiniki akalar. Mayli, mayli, mana akalar. Shuncha qo'y. Bozordagi son nechta berdi? 117 ta aka. Alloh barakasini bersin. 117 ta akalar. Mana aka, nomer ayting. Nomer aytaman, shu bayan ko'rsataman. Nomer ayting aka. 88lik. 88lik. 530 02 530 530 02 35. 0235 bemalol bog'lanib olishlaringiz mumkin akalar mana. O'zi juda ko'p. Cho'pon bilan ko'rsatadi. Aka tushdi aka. Necha marta so'raydi odamlar. Mana. Mana yerda ham qo'zi bor. Necha pul bo'ldi aka? 39,5 dan ko'tara so'rayapti erkak qo'zilarni. Ichida ikkita sovliq bor. Necha yarimdan? 39,5 Ha, dan. 3 950 dan erkak qo'zilar so'rayapti. Ha? Ha. Qo'zilarchi? Sovliq bormi? Ha, sovliqlar. 4 350 dan so'rayapti sovliqlar. Ikkita bormi? Ikkita qoldi. Ha. Urg'och qo'zilarchi? Urg'ochi qo'zidan 3 ta bor. 3,5 dan so'rayapti. 3,5 milliondan urg'ochi qo'zilar so'ralyapti. Mana Sho'rchi bozorida akalar. Ey galli, mana qo'zilar. Gap yo'q. Alloh barakasini bersin mana. O'zini ko'pligini qaranglar. Ha. Mana akalar yana. Qo'zilar mana. Juda mana shu yerda o'zi, bu yoqda, mana yoqda, bu yoqda mana bundaysiga. Shu yerda o'ziga 300 tala qo'zi borda. Mana shu joyda o'zida. Nechi puldan bo'ldi aka? Salom. 4,5 dan deyapmiz aka, kami bor, ey, narx sindiramiz shu. 4,5 dan aytilyapti, kami bor. Savdosi nechi bo'ldi? Savdosi 4 million 38 dan. 3 million erkak urg'ochi aralash. Urg'och aralash, ha. Nomer aytamizmi? Nomer yo'q. Ey. Aytmaymiz. Mayli akalar. Nomer aytmaymiz deyapti. Aka. Hech gap yo'q. Alloh barakasini bersin akalarimizga nomer aytmaymiz, barakasini bersin mana aka. Yo'q. 45 berma. Yo'q. Savdo chiroyli bo'lyapti. Hech gap yo'q. Hozir nechi puldan qilayotganini bilamiz akalar. Deb o'taylik. Qaysi savdosi bo'lyapti aka? Nechiga? Assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari. Telegram kanalingizga qanday o'tsak bo'ladi degan savollarga bu bitta videomizga kiramiz. Mana akalar, Telegram kanalimiz. Sotilgan mollar sotildi. Akamiz 4 400 bering deyapti. Baba nechi pul so'rayapsiz? Nechi pul qilyapsiz? Menimcha 4 207 ta. Ha, bo'ldi, eshitdim. 4 207 mana shuni savdo qilyapti akalar. Qo'zini. Akalarimiz Alloh barakasi bersin mana qo'zilar. Hozir. Erkakmi, urg'ochimi? 44 bersin, 45 bersin. Urg'ochimi, erkakmi? Erkak qo'zi. Barakasini bersin. Mana aka. Qo'zilar savdosi bo'lyapti. 2,5. Bering, bering aka, keldi savdosi. Qaysini so'rayapsiz aka? Bir joyga. Nechidan? 44,5dan. Zo'r bo'pti aka, bering. 450 mingdan bo'pti akalar, mana shu. O'zilar hammasi. Hammasi erkakmi? Urg'ochi ekan. Hammasi urg'ochi. Aka urg'ochi qo'zilarga zo'r so'rabdi. Hammasi urg'ochimi? Hammasi urg'ochi. Akalarimizga barakasini bersin. Savdosini bersin. Mana akalar, qo'zilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka necha puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz aka, salomatmisiz? 3 million 800 dan hammasi. Erkak urg'ochi aralash. Erkak urg'ochi aralash. Ha, 2 dona urg'ochi bu, qolgani erkak 3 million 800 dan. Qo'zilar narxi nima deysizlar? Arzonlashyaptimi, qimmatmi? Hozir mana shular 3 million 800 dan savdosi bo'layotgan ekan. Gap yo'q. Alloh barakasini bersin mayli akalarimizga. Necha pul bo'ldi aka shu? 5 so'rayapti, 5. 5 million so'rayapman shuni. Bermayapsiz. Necha bo'lsa beraman deyapsiz. Sal chiqsa beramiz. Ishdan sal chiqsa beramiz deyapti akalar mana shu qo'chqorimizda. Necha puldan bo'ldi aka bular? 2dan ko'tarish oldim. 4 million 200 dan. Hammasi erkak. Hammasi erkak akalar 4 million 200 dan bir joyda savdosi bo'lyapti ekan. Nurbek Mana aka, bular ha aka. Mana akalar, necha pul qilyapsiz aka? 4 million 200. Gap yo'q. Erkak qo'zi qo'chqor. 4 million 200. 5,5 dan aytilyapti. Sog'liq 6,5 million. Hozir sog'liqlarga o'tamiz akada. Mayli, barakasini bersin. Necha pul bo'ldi aka bu? 6dan uchalasini. Urg'ochimi bular? Urg'och to'qlar. To'qlar tug'magan, 6dan aytilyapti. Savdosi necha bo'ldi? 5 million bo'ldi shuni savdosi. Alloh barakasini bersin mayli akalarimizga. Mana aka, qo'zilar. Bu necha puldan bo'ldi qo'zilar aka? Necha puldan bo'ldi? 5 milliondan aytilishimi? Mana akamiz 5 milliondan aytilishi deyapti. Savdosi necha bo'ldi? Savdo. Ha, hali bo'lmabdimi? Hali savdosi bo'lmabdi ekan, 5 dan aytilyapti. Bu sarkami? Takami? Taka. Necha pul bo'ldi? Sotilmaydi aka. Ha, sotilmaydi. Olingan. Alloh barakasini bersin akalarga. Mana qo'zilar. Necha puldan bo'ldi aka qo'zilar? Qo'limni qaramasam sinmaydi, mana men qo'lim. Nechidan? Do'ppini ko'taryapman. Aytilishimi? Aytilishi. Savdochi? 4 million 100 million so'rayapti ekan. Ey, gap yo'q. Mana shu qo'zi chiroyli ekan. Mayli, Alloh barakasini bersin akalarim. Akalar. To'q qo'zilar necha puldan bo'ldi bular aka? Nechdan deyapmiz? 5 milliondan aytilyapti. Kami bor, gap yo'q. Hammasi urg'ochi. Shu bu yilgi qo'zimi? Shu bu yilgi qo'zi. Ha, o'tgan yilgimi? O'tgan. Ha, o'tgan yil qo'zilar mana shu yil qochadi deyapti akamiz. Gap yo'q, Alloh barakasini bersin akamiz. Mana sog'liqlar. Necha puldan bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 6 dan aytilyapti. 6 milliondan aytilyapti ekan mana shu sog'liqlarimiz. Gap yo'q. Savdosi necha bo'lyapti ekan aka? Necha ekan bular? Tishi. Aka, ular to'g'lamas, ha? Aha. Bu tarafda 4 ta tusoq, qon chor. 4 ta tusoq, qolgani chorga, nargilar to'qli ekan. 51dan bir joyga so'rayapti aka. 5 million 100 mingdan. Gap yo'q, mana to'qlar badani yomon chiroyli ekan. Hammasi g'osh to'qlar aka. Osh bo'lsin. Aka, nomer aytasizmi? Nomer aytamiz. Shu to'qlaringizga qiziqadigan bo'lishi mumkin. 88 lik. 88 153 153 38 38 38 ha? Hammasi g'osh mol aka. Urg'ochilar akalar. To'qlar chiroyligini qarang mana. Birinchi qo'l ekan akalarimiz. Alloh barakasini bersin. Aka. Shunday. Gap yo'q, barakasini bersin akalarimizga. Necha pul bo'ldi aka bular? 50 savdo bilan 6 million. Savdoli bo'lmabdi. 6 milliondan aytilyapti. Birinchi bolasi? Ha, birinchi bolasini olgan. Endi ikkinchi bolasi qachon? Nargisi endi birinchi bolasi deyapti. Ular chori qo'y deyapti. Mayli, akalarimizga barakasini bersin. Mana akalar. Bu yoqda sog'liqlar chiroylilaridan bor ekan. Mana nechi puldan bo'ldi akalar? Hisoblarni ko'rsana, 5,5 dan deyapti. Savdosichi? Savdo hali bugun hozir keldi. Ha, hozir keldi. 5,5. Savdo hali bo'lmadi, lekin chiroyli ekan akalar. Oyoq Birinchi tug'ish. O'zlari mana aka. Hammasi birinchi tug'ish mana. Ey, gap yo'q. Alloh barakasini bersin aka. Mana aka. Sog'liqlarni suyakli katta kattasida. Nechi puldan bo'ldi aka? 5,5 dan deb. 5,5 dan aytilyapti. Savdosichi? Savdo 42 dan bo'ldi. 4 200 000 dan bo'libdi savdosi. 5,5 milliondan mana shu qo'ylar aytilyapti ekan. Nechta tuqqan ekan aka bular? Sal kaksa qo'y. Keksa qo'y. Keksa qo'ylar akalar. Shundan buyog'i Nima deb chiqadi, ha? Nurbek Po'latov aka. Nurbek Po'latov. Ha. Yaxshi. Akalarimizni o'zlari. Ey, gap yo'q. Barakasini bersin akalarga. Mana akalar, sog'liqlarni chiroyli chiroylilardan. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. 7 dan bo'lyapti. Savdosimi, aytilishimi? Savdo 7 dan bo'lyaptimi? Bular qisirmi? Hammasi qisir, dashdan kelyapti, 7 dan savdosi bo'lyapti deyapti mana akalar. Sog'liqlar lekin suyakli suyak, suyagi ham bor, katta katta sog'liq ekan. Hech gap yo'q mana. Alloh barakasini bersin akalarga. Bu nechta tuqqan ekan bobo bular? 2 tug'an. Shori sog'liqlar. Tuqqan. Gap yo'q, barakasini bersin. Necha yil bo'ldi aka bu? 6 aytyapsiz. Savdosichi? Savdosi 5 million bo'ldi. 5 million. Nechta tuqqan ekan bu? 4, 4. 4 tuqqan mana aka. Sog'lig'im, ha aka. Barakasini bersin. Assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari. Telegram kanalingizga qanday o'tsak bo'ladi degan savollarga bu bitta videomizga kiramiz. Mana akalar, Telegram kanalimiz. Sotilgan mollar sotildi. Mayli. Mana aka, sog'liqlar. Akram aka, siz YouTube'ga chiqishga juda ustama. Nechi puldan bo'libdi aka bular? Nechi pul aytilyapti? 10 da. Sog'liqmi bular? Qo'chqorday semirib ketgan-ku. Mana ikkita sog'liq akalar. 10 dan aytilayotgan ekan. Hali savdosi bo'lmabdi, lekin haqiqatan yirik. Mayli, barakasini bersin. Qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi aka? Qo'chqor birovi 1000 dollar. Mana shumi? 1000 dollar aytilyapti. Savdochi? Savdosi endi 12 million dedim, 9 million so'rab. Ha, 9 million so'rabdi mana shu qo'chqorimizni. Chorimi? O'zi. Qo'zimi hali? Ey, hali qo'zi ekan. Barakasini bersin. Buchi? O'zi urg'achi, to'qli. Nechi pul? U 7 million, 6 millionga berman. 7 million, 6 millionga berilmadi. Bu nechi puldan bo'ldi aka? 10 milliondanmi? Gap yo'q, 10 milliondan aytilyapti. Savdosichi? 9, 8 ham so'rayapti deyapti. Ey, gap yo'q, mayli. Akalarimizga barakasini bersin, savdosini bersin. Nechi puldan bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 4 million 800 dan. Hammasi bir joyda. Hammasi bir joyda 4 800 000 mana aka. Qo'chqor qo'zlar. Qayerdan aka bular? Sho'rchidan. Sho'rchini o'zini. Sho'rchini o'zini mana qo'zilari. 4 800 000 dedimi? Savdosi. Mayli, barakasini bersin akalarimizga. Mana akalar. Yeri qo'chqorlardan nechi puldan bo'ldi aka bular? 14 milliondan har birov. Har birov 14 milliondan aytilyapti ekan. Savdosichi aka? 11 milliondan savdo bo'libdi akalar. O'zi savdo bo'lishga ham ulguribdi. Ey, gap yo'q, mayli. Alloh barakasi. Bular chorimi, panjimi, eshakmi? Bu chori. Bularchi? Chori bular. Ular ham chori ekan. Barakasini bersin. Mana aka. O'tgan qo'zi qo'chqorlar nechi puldan bo'lsa kerak aka bular? 7dan deyapti. 7dan aytilyapti. Savdochi? Savdo 7,3dan 6gacha. 5 million 300 dan 6 milliongacha savdosi bo'libdi. Ey, gap qiladi. Mana aka, bor ekan. Qulay variantlardan. Alloh barakasini bersin akalarimizga. Necha pul bo'ldi aka bu? 15. 15 million. Aytilishi. Savdosichi? Ishakmi, chorimi? Panji? Panji qo'chqorim. Gap yo'q, barakasini bersin akalarimizga. Assalomu alaykum. Necha puldan bo'ldi bular aka? Shu farmakadan bolam bitta olib qo'ying aka. Mana aka. Necha pul bo'ldi? Ushlab turganingiz. Pul bo'ldi deyapti. Hozir keldi savdo. Necha pul aytilyapti? 12 deyapti, so'rayapti. 12? 12 gap yo'q. Nima qo'chqor bu? Mana endi narsa. Chorimi, panjimi? Pensiya chiqaramiz dedik, hali pasport qo'ymagan ekan. Panji. Panji qo'chqor gap. Mana shular kimdan ekan? Aka, bular sizdanmi? Necha puldan bo'ldi? 6,5 dan aytyapsizmi? Savdosichi? Shisha qo'chqorlar savdosichi? To'rttasi 58 dan bermadingizmi? Berish kerak edi. Mana shu qo'chqorlar 58 dan to'rttasi bir joyda savdosi bo'ldi. Hech gap yo'q, mayli. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi shu qo'chqor? 83. 8 million 300 ming. Ishakmi? Ishak qo'chqorimiz 8 million 300 ming so'm bo'libdi mana. Hech gap yo'q. Yaxshi, suyakli. Baland. Mana qo'zilardan. Necha puldan bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Savdo bo'ldi 5 million aytdim. 5 milliondan aytilyapti. Gap yo'q, mana shu qo'zi qo'chqorlar hammasi erkakmi aka? Qayerdiki ekan? Shu sho'rchini o'ziniki. Gap yo'q, hammasi erkak qo'zi qo'chqorlar akalar mana aka. Qo'zi qo'chqor ko'p. Takani necha pul oldingiz aka? Taka 15,5 bo'ladi, 1 million 550. Zo'r olsiz lekin. Semizgina chiroyli taka ekan. Qo'yda narxi. Barakasini bersin. Ular necha puldan bo'ldi fillar? Necha pul aytilyapti? Yo'q, fillar aytayotgan. 15 danmi har birovi? Assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari. Telegram kanalingizga qanday o'tsak bo'ladi degan savollarga bu bitta videomizga kiramiz. Mana akalar, Telegram kanalimiz. Sotilgan mollar sotildi. 15 milliondan aytilyapti ekan. Savdosichi? 11,5 danmi? Vatanga qo'l tegmaydi. Osh bo'lsin, boqqanga osh bo'lsin. Bir like bosib qo'yamiz akalar. Tush turishimiz biz 70 kilolar qilsa kerak hozir. Kamera qanday ko'rinyapti? Beton bo'lib ketgan. Bo'yni qarang. Hech gap yo'q. Bir sho'rchini bozoriga unday-bunday qo'ylar chiqmaydi. Necha pul bo'ldi aka? Savdosichi? Ishakmi? Ishak qo'chqorlar 9,5 dan boqib qo'ylar, hali savdosi bo'lmadi deyapti, gap yo'q. Barakasini bersin. Mana aka qo'chqorlar. Necha pul bo'ldi aka bular? Savdosi bo'ladi. Necha pul aytilyapti? 15 million aytilyapti, hali savdo bo'lmabdi. Lekin qo'chqorimiz katta ekan. Bo'yi. Buni ham bo'yi, buni ham, ularni ham o'zi katta-katta qo'chqorlar kiradi Sho'rchini bozoriga akalar. Katta qo'chqor izlab yurganlar bemalol Sho'rchini bozoriga kelsa bo'ladi. Barakasini. Shakmi, chorimi aka? Chori qo'chqorimiz, mayli. Akalar, qo'chqorlar chiroyli eshaklar. Necha puldan bo'ldi aka bular? 7 million baholar qo'yapti. Bu yog'i ham hammasi 7 dan bahosi qo'yilyapti, kami bor deyapti. Gapi. Hammasi eshakmi? Hammasi ikki tish qo'chqorlar. Alloh barakasini bersin akalarimizga. Mana aka qo'chqorlar chiroylilardan. Nomer aytasizmi aka? 90lik 350 52 ha 50 59 ekan. Bemalol akalarimizga bog'lanib olishlaringiz mumkin akalar. Barakasini bersin. Akalar, qo'chqor. Nechi puldan bo'ldi, bobo? Assalomu alaykum. Bahosi 6,5 million. Aytilishi? Aytilishi. Savdochi? Savdo 53dan 1. Nurbek Po'latov. Assalomu alaykum. Ha, rahmat aka. 53dan bir joyda savdo bo'ldi. Bermadingiz. Nechi bo'lsa deyapsiz? 5,5dan nari qarab tursa. 5,5dan nari qarab yursa. Hammasi qo'zimi yo sheka chiqyapti? Ha, o'tgan to'qli qo'chqorlar, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi? 6 million 300 ham so'rayapti. O'zingiz ko'rasiz bugun aka. 6 million 300. 47 so'rayapti. 4 million 700 so'rayapti, uni 6 million 300 ming so'm akamizdan so'rashyapti ekan, akamiz bermayapti. Ikkalasi ham qo'zimi yo shaka chiqyapti? Ha? Hali qo'zi. Hali qo'zi qo'chqor akamiz o'zi Sho'rchi bozorida. Ya, Alloh barakasini bersin. Oxiri 18-minutlarda ko'rasiz o'zingizda. Ha, barakasini bersin aka. Nechi pul bo'ldi aka? Ha, savdo bo'lgan. Nechi pul aytyapti? 7 million. 7 million aytilyapti mana shu qo'chqorimiz. Hali savdo bo'lmadi. Shakka chiqib ketsa, xayr bo'ladi. Shakka bir yil qoldi. Nechi so'rayapsiz aka? 5 million. Gap yo'q, Alloh barakasini bersin. Mana 5 million so'rayapti ekan. Barakasini bersin. Bu yoqda janjal qilyapti akamiz. Nechidan baq qo'yapsiz aka? Assalomu alaykum. Mana akalar, qo'chqorlar chiroylilar. Nechi puldan bahosi qo'yilyapti aka bular? Savdochi? 6dan savdo bo'lyapti ekan, 7 milliondan baho qo'yilyapti mana shu. Uncha emas, shek bo'lsa kerak. Qo'zilari ham bor bu yerda. Ey, gal, Alloh barakasini bersin mana aka. Qo'zi ko'p, qo'chqor ham ko'p, qo'y ham ko'p Sho'rchi bozorida. Barakasini bersin akalar. Akalar, sizlar bilan Sho'rchidan chiroyli video syomkalar qildik. Yoqqan bo'lsa bitta like va podpiska bosishdan chiqmasin. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Telegram kanallarimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Alloh barakasini bersin.